Dehqondan xudo xolasa sirbob shved hunojlarimiz bugun sotuvda bo'ladi akalar. Videoni oxirigacha ko'rib turasizlar, bittadan like bosib, obuna tugmalarini bosib tursalar, xudo xolasa buni narxlarini yerga urib, suv tekin narxda sizlarga xudo xolasa bularni to'liq qilib tanishtirib o'tamiz akalar. Bittadan like bosib qo'yasizlar, kanalga yangilar obuna bo'lmaganlar bittadan obuna tugmalarini bosib turib, xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turasizlar akalar. Bugungi sanamiz 14-yanvar hafta kuniga xudo xolasa, bugun chorshanba. Ulg'aygan kunda turibmiz akalar. Bayramlaring bilan hamma yigit erkaklarimizni, akalarimizni, ukalarimizni bugun tabriklaymiz, xudo xolasa. Akalar buni chiroyli qilib do'stimiz o'zlari tanishtirib beradilar akalar. Biz dehqon xonadonlarida turibmiz. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Arzonchilar qishlog'i qatoridanmiz. Bugun savdogar akamizdan emas, ukamizdan emas, bugun dehqon akamiz o'zlaridan buni xudo xolasa chiroyli qilib narxlarni qo'yib beradilar akalar. Assalomu alaykum. Siz yaxshimisiz? Rahmat oshna. Buni sotib yuboramizmi? Sotib yuboramiz, pul zarur bo'lib qoldi. Xudo xolasa. Xudo xolasa akalar yaxshilikka sotilyapti. Bu unaqa qilamiz. Sigirga boqilyapti, anchadan beri boqilyapti akalar. 6-7 oy bo'lib qoldi. O'zim ko'rganman buni tepasiga kelib, xudo xolasa. Buni bitta xunojin qo'yamiz, bitta bo'qacha qo'yamiz, a? Ha, bitta xunojin bor. Bitta kichkinaroq. Bitta bo'qachamiz bor, novvoschamiz, xudo xolasa akalar, bitta like bosib turasizlar akalar. Videoni oxirigacha ko'rib turing. Niyat qilganlar xonadoningizga, opa-ukalarimizga sirbob xunojin bo'ladi. Abrar bu Qirg'izistonning moli, xudo xolasa. Qirg'izistondan o'tgan? Qirg'iziston. Qo'ldan qo'l qiziqib olganmiz uni. Buzoqligida sir qilib olamiz. Agar sir qilib olamiz deysa bor, 10 litrdan kam bermaydi, xudo xolasa. Inshaalloh. Mana ko'rib turibsizlarmi? Obunachilar tumshug'i oq quloq, oq tumshuq. Yo'llari oq. Bellarda polosasi bor ekan. Oyoqlari ham ko'rib turibsizlar. Toza shvedni mashina aytiladi aka. Xudo xolasa olgan odam baraka topadi. Buni maqtash emas, просто pul zararligi uchun sotyapmiz. Dehqon bozorga olib chiqmadi, kasal-pasal yo'q bo'lmasin. Bu hozir bo'g'azmi, bo'g'az emasmi? 3 oy oldin novosga qo'yganmiz. Aha. O'zlari tekshirib olishadi, xudo xolasa. Bo'g'az bo'lishi ham mumkin yoki bo'lmasligi ham mumkin. 50-50 bo'lib qolishi ham mumkin. Endi sizlar tekshirib ko'rmagansizlar. Endi 3 oyda ham ko'rinmasa, 2 oydan keyin ko'rinadi dedi, biz tekshirtirmadik to'g'risi. Tushunarli. Tekshirtirib olasizlar. Agar uni urug' qo'ydirib qilib olamiz desa ham tayyor turibdi. Agar mabodo bo'lmay qolsa ham. Tushunarli. Biz qo'yganmiz 3-4 marta 3 oy oldin. 3-4 marta qo'yilgan. Novoslar bor, yechilib ketgan, bo'sh yuradida bular. Aha. Bo'g'ozib qo'ygan bo'lishi ham mumkin. Aka, molni ko'rib turibsiz, eti ham bor. Agar go'shtga so'yamiz, uvoldi so'ymadik, to'g'risi. 200 kilo oshiqroq go'shti bor hozir ham. So'ymadik. Chiroyli narsa, qirg'iz sifat bo'lganligi uchun so'ymadik, to'g'risi. Akalar siyir qilaman desalaring, lekin zo'r narsa ekan. Orqa holatlarni ham, kirib holatlarni ham bir e'tibor beraverasiz akalar. Unaqalik beli kirib qolgan, ko'ti kirib qolgan, unaqa shved emas. Mana ko'rib turibsiz akalar, o'zini rangini ham ko'rsatib qo'ying, butun. Shoxlarni nuqsoni yo'q akalar. Hali buzoqda hali. O'zi kalla boshidan o'zi bilsa bo'ladi akalar mana. Hali buzoq bu. Hali bu yana o'sa. Bu kuragi necha kurak? 2 kurak yo bilmayman to'shni. 2 yosh abadata. Aha. Tushunarli mana. Oyoq holatlari ham mana ideal turibdi. Oyoqlarni ham kasalliklari yo'q hech qanaqa. Orqasini ham ko'rsatib qo'yaylik obunachilar uchun. Mana. Mana shu dumini ko'taringlar. Yana mana. Dinlarni ham jonivor. Mana bol to'xtab turing, oyoqlarni ko'rsatib. Xohlasa zo'r. Endi buni garantiyasini beramiz, a? Garantiyasi bor, xudo xolasa. Bir hafta, 2 haftagacha. Yeb ichishiga, boshqasiga ishonavering. Yem deyishni ham ko'rsatamiz hozir videoni davomida. Yemda ham, silosda ham oshab yeydi, bor. Oxir tevasiga chiqib olmaydi kerak bo'lsa. Haqiqiy zo'r narsa. Akalar, buni o'zlari boqishyapti turadi, o'zlaring boqyapti turadilar. Oldin ham video chiqarganmiz akalar, buni boqishlari qilib chiqarganmiz. O'zlaring ko'rgansizlar. 6 oydan beri boqilyapti. 6 oydan beri boqilyapti mana akalar. Biz buni xudo xolasa yaxshilikka sotilyapti. Tushunarli. Yaxshilikka sotilyapti turadi. Mana buni bo'ylari necha chiqar ekan? O'lchab ko'rganimizda 1.30 chiqadi. Hozir 1.35 lar atrofida. Ko'rib turibsizlar mana, molni belini bukkanim yo'q. O'z turishini ko'ryapsizmi?
Mana ko'rsating yaqindan. Mana aytdidan ko'rsating. Mana to'shni ko'rsating. Mana qo'lim meni. Mana shu yerda tekis turibdi mana. Mana qarichim. Ko'ryapsizlarmi? Mana. O'nnaydi managa tuxum, o'nnaydi hozir. Xudo xolasa. Buni nima deymiz endi pullarni? Agar yaxshilik uchun olishaman deysa, bo'ladigan narxini aytib qo'yinglar-ya. Bo'ladiganini aytib. 23 million. 23 million deymiz. 23 million. Kammi bormi? O'zlariga o'tib beramizmi? Abra. Endi dehqon kanalingizdan. Dehqonda arzon bo'ladi aka. Xudo xolasa bo'ladigan narxini aytaman, bo'ldi mana. 22 million. Kammi bor? Kelishaveramiz. O'zlariga dasturkamizni qilib beramiz. Vodiy bo'ylab, Toshkentlarga kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Qanchaga ketaveradi? 22 ga. 22 ga ketaveradi. O'zlariga chiroyli qilib sunnat kamiga o'tib ham berasiz. Sunnat kamiga o'tib ham beramiz. Barakasini bersa akalar, 22 millionga ketaveradi. O'zlarining telefon qilsalang alohida chiroyli qilib, Yana bitta narsa aytib qo'y, hozir 18 million, 17 millionga buzuv sotilyapti. Mashina bo'yvarash, shved deb. Mana tayyor holati. Xudo xolasa o'lchatib ko'rsalaring, bug'oz chiqib qolsa sizlar baxtlaring. Lekin qo'ydirib olaman desalaring ham, Xudo xolasa hali bu davom ochiqda 10 tagacha tuv beraveradi, zo'r mollarni. Akalar mana tayyor variant akalar. Sigirga tayyor olib borsangiz bu zoti bor narsaga qo'yasizmi? Xudo xolasa zo'r akalar. Orqa holatlarni ham ko'rdingiz, bo'ylari ham 1.30. Dasturkamizda Toshkentga vodiy bo'ylab qilamiz. O'zbekiston bo'ylab dasturkamiz bor. Faqat kelishilgan holatda. Endi bittasiga dasturka va vohiga bo'lsa qiynalib qolishadi. Shuning uchun vodiy bo'ylab o'zimizga yaqin, o'shaning uchun yaqinroqqa dasturkamizni qilib beraveramiz. Telefon qilsalarni ishlarini bitirib beramiz akalar. Bu maqsad soatda shu reklamaga chiqarib qo'yish yoki nimadir maqtanish emas. Bu sotuvga qo'yilyapti. Bu tarafda bu qochamizni qator ko'ramiz mana. Ko'rsating. Bizni boylaydigan joylarimiz yo'q, sharoitlar yo'q. Shuning uchun iloji yo'q. Kelar orqa holatlarni ham ko'ringlar. Buni do'st qanchadan beri boqyapti o'zingiz? Buni ham 3-4 oydan o'tdi. 3 oydan o'tdi. Ha. Hali orqa holatlarni ham ko'raverasizlar. Qandaydir uzun bu bo'yiga cho'zayapti hozir. Uzunligini ham ko'raverasizlar. Bo'ylarini chiqargan do'st buni. Bo'ylari 1.12 o'lchab ko'rdik. 1.12, 1.12, 1.15 atrofida. 1.10 ga olishaveradi, 1.11, 12 ga. Endi biz to'g'ri o'lchaning yo'qmi? 1.15 ga olishaversa, 1.15 ga olishaveradi. Minus, ha. Xolasaga mana Etlari bor mana. Eti bor, xudo xolasa boqimga tayyor. Boqma narsa tabu. O'zlari boqislarni qilganmiz akalar bularni. Bittadan like bosib qo'yasizlar akalar ko'rganlar. Buni nima deymiz do'st? Buni ham garantiyasini bir haftaga beramiz. Bu nomini hozir esimdan chiqarib qo'ydim, nimadir Eston. Eston. Tuyoqlari mana stakan tuyoq ko'rsating. Yeb ichishiga, kasalligiga, hamma yo'g'a garantiyasi bor, xudo xolasa. Narxi nima deymiz do'st? Narxi xudo xolasa buni ham chiroyli bo'ladiganini aytavering. Endi akalarimiz bozorda buni bozorda ham chiqdim, o'zim mollarni olib chiqmadim, 20 million, 21 million, 19 million deyishyapti. Biz unaqa narx qo'ymaymiz. 18 million berishsa, beraveramiz. Dasturkasi ham bor, xudo xolasa. 18 millionga ketaveradi. 18 million ketaveradi. Men siz bilan tortishib hali qilib o'tirman. O'zim uncha bozorni bilmaganim uchun bo'ladigan narxni, magazin narxini aytib qo'ya qoldim. Endi telefon qilishsa iloji yo'q, o'tib berishadi. O'zi Blackmarkda sotdim, ana uydagi mollarni ham. O'tib bermayman desangiz ham baribir o'tib berishingiz kerak ekan. Ha, baribir sunnat ayraga o'tib ham berasiz, do'stlar. Lekin bozordan borib YouTube baribir qulay tushar ekan odamlar. Qulay tushadi. Kelar YouTubedan olsangiz u 500 ming, 1 million kerak bo'lsa 2 milliongacha arzon olish mumkin-da. Shunaqa ekan. Shuning uchun akalar kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Qachonda bu videolarimiz manfaatli bo'ladi. Qochoq olishingiz mumkin, xunajon olishingiz mumkin. Mana bunday zoti bor toza shvedlardan sigir qilib olaman degan akalarimiz uchun
manfaatli bo'ladi. Do'st, shu bilan yakunlaymiz akalasini. Telefon qilishaveradi. Telefon qilishaveradi. 24 ga 7 xudo xolasa aloqadamiz. Telefon qilaverasizlar akalar videoni. Xudo xolasa maksimalni tarqalishiga. Bir joyga olsa ham kelishaveramiz xudo xolasa. Akalasini bir kishi olsa, lekin o'ta qulay tushadi, narxini tushib berasiz. Shu beraman xudo xolasa. Ikkalasini bir joyga olsangiz, xudo xolasa u aytilayotgan narxda savdo uchun qo'yildi. Bundan da o'tib ham beradi akalar. Telefon qilsalaring ishlaringni bitirib beradi. Akalar, dehqondan olyapsiz, savdogardan olgan yo'qsiz. Bu kelishamiz, telefon qilishsin. Umuman hijolat qilishmasin aka. Kelishamiz telefonda. Bo'ldi akalar. Endi bozorda ham aytib qo'yiladi, YouTube'ga iloji boricha o'ta yopishgan narxini aytdik-ku, lekin baribir o'tib berilar ekanda. Tushunarli. Chunki hali YouTube'da auditoriya katta-da. Maqsad sotish bo'ladi. O'shaning uchun narxlar unaqa ko'p katta 2 million 3 million foyda qo'yilmaydi-da. Shunaqa ekan. Akalar, shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Akalar, telefon qilaversa pastda raqamni qoldiramiz. Inshaalloh ishlaringni bitirib beriladi do'stimiz.